Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytibdilar. Agar oxirat seni eng katta, eng birinchi g'aming bo'lsa, nima bor senga? Diqqat qilinglar. Kimning oxirat g'ami bo'lsa, bu odamni boyligini Alloh qalbiga joylab qo'yadi. Boylik qayerda bo'lar ekan? Seyfdami? Qada? Zavoddami? Cho'ntagidami? Qada ekan? Boyligini qalbiga joylab qo'yadi, ishlarini jamlab qo'yadi. Dunyo kelaveradi, bu parvo qilmay qo'yaveradi. Endi teskarisi bo'lsa-chi? Endi kimni eng katta g'ami, eng asosiy g'ami dunyo bo'lsa, Alloh uni faqirligini mana shu ikkala ko'zining o'rtasiga yozib qo'yadi. Ishini sochib qo'yadi. Dunyodanmi? Alloh yozgan oshchasi kelmaydi. Farq nimada bo'lyapti? G'amda bo'lyapti. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Akalar, rahmat sizlarga. Alloh quvvatlaganlar uchun Alloh rozi bo'lsin. Sizlarni hammangizni hurmat qilaman.